Yüzü gül, labi yakut, sumbu saç, gözü ahu, bir işve tabassumi, ayladı mani cadu. Senden bir nefes etken, dünyanı kafas etken, dilimni ateş etken, aytken, qandayin tuyg'u. Bir ko'rishda bo'ldim lol, ey pari sohib jamol, sensiz yashamoq marol, chashmimga kelmas uyqu. Bo'lsang san xorazimdan, shamsona orazingdan, lutfingu arazingdan, ko'nglimga tushdi kutqu. Tuyg'ulari pinxonim, baxshida senga jonim, amiringa muholim, ishqingga endi tutqu. 1960 yil 2 sentyabrda Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida yangi qishlog'ida tavallud topgan. 1977 yil eski maktabni tugatgandan so'ng oz muddatda eski anhor qurilish transida faoliyat olib borgan. 1979 yilda O'zbekistondagi Toshkent davlat universitetining jurnalistika fakultetiga o'qishga kirgan. 1983-1985 yillarda esa o'qishini Pushkin nomidagi Leningrad universitetida davom ettirgan. 1994 yilda esa Hindistondagi Jawaharlal Nehru universitetida tahsil olgan. Muzda gullagan daraxt, ilinch, sening gullaring, shabnam terayotgan quyosh nomli kitoblari ham mavjud. Shabnam terayotgan quyosh kitobida uning barcha she'riy to'plamlari jamlangan. Uning vatan, insoniylik, sevgi va sadoqatni madh etuvchi she'rlari asosida bir qancha qo'shiqlar ham yaratilgan. Amirxon Karimov tarjima sohasida ham benazir faoliyat yuritgan. U Cherevanskiyning Amir Temur nomli tarixiy qissasini Xurshid Do'stmuhammad bilan birga, Nobel mukofoti laureati Steinbeckning esa Jawohir nomli qissasini hamda Vysotskiyning taqiqlangan qo'shiqlar asarini tarjima qilib, o'zbek tiliga o'girib, uni chop etgan va xalqimizga yetkazgan.